la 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 la. Voy, bu kamerami? Nimaga u pastga yotibdi, qani? Voy, menimcha bu kompotni kamerasi. Hozir olib ko'ramiz. Bu, ha, bu rostdan ham kompotni kamerasi. Yaxshi, shu yerda turaversin. Yo'q, la'nati, buni uyga olib borganimiz yaxshi. Kompot, voy, eshiklari ham ochiq. Voy, nima bo'lyapti bu yerda? Kompot kitob ham yozib qoldirilgan. Agar sen kompotni olib ketishni xohlasang, o'rmondagi katta binoga 100 ming izmrud. Nima? 100 ming izmrud hatto qishloqda ham topilmaydi-ku. Mayli, voy, bu qonlar yotibdi. Qani, bu yerda hech kim yo'qmi? U qishlog'imizga kerak, chunki u огород ni ko'rib turgandi. Biz nima bo'lsa ham kompotni topishimiz kerak. Qishloqlar, qishloqlar, kompot yo'qoldi. 100 ming izmrud kerak, qishloqlar. Keling, bizlar qog'ozga yozib olib, bizlar pul yig'a boshlaymiz kompotni olib chiqish uchun. Jiydalar, qaranglar, kompot yo'qolibdi. Uni topish uchun 100 ming almaz kerak ekan. Izmrud demoqchi edim. Nima? Nima? Ha, ha, mana ko'ringlar, nima deb yozgan edi. Yana bizga 3 ta izmrud berilgan ekan. Bu kamera yerda yotgan ekan. Adashmayapsanmi? Yo'q, yo'q, qara, ishonmasang. Ha, biz avvalo kompotni olib kelishimiz kerak. Qaranglar, bu yerda 100 ming izmrud deyapti. Qanaqasi bu? Jiydalar, hozir sizlarga qog'oz beraman. O'shani hamma yoqqa qistiringlar. Uylarga, stolba, hamma joyiga qistiringlar. Tezroq topishimiz kerak. Hammaga beraman. Mana, hammaga yetadi. Tezroq buni qistiringlar. Tezroq, tezroq. Biz kompotni topishimiz kerak. Albatta topamiz. Ha, ha, topamiz, qishloqlar, tezroq. Uni qanaqa qilib topamiz? Bizda 100 ming izmrud yo'q. Hechqisi yo'q. Mana bu qog'ozlarni ilishimiz kerak. Ha, mayli. Hammasini ilamiz, hammasini. Так, bu yerga, bu yerga. Mana hammasini yemanib chiqyapmiz, do'stlar. Albatta kompotni topishimiz kerak, qayerdan bo'lsa ham. Bizlarda 100 ming izmrud topolmayapmiz. Albatta topishimiz kerak, do'stlar. Hamma yoqqa tarqatdim. Endi kompot qayerda? To'xtanglar, menga bitta g'oya keldi. Kelinglar, bizlar o'rmondagi o'sha katta binoga borib ko'ramiz. O'sha mana bu kitobda yozilgan hol, ya'ni katta binoga borib ko'ramiz. Yuringlar, qani ko'ramiz. Biz u yerga pulsiz bo'lsa ham boramiz. Har ehtimolga qarshi yonidan qilichni ham olib olganman. Kompotni topamiz. La'nati, jin ursin. Hoy, fake kompot, meni bu yerdan chiqar. Ha ha ha, bu yerdan chiqmaysan. Qachonki jiydalar menga 1000 izmrudni olib keladi, keyin chiqasan. Ha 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 ha. Men bilaman, la'nati. Jiydalar hozir meni izlab kelyapti. Albatta bu ishing uchun javob berasan. Men bilyapman, jiydalar bu yoqqa kelyapti. Ha, ular qo'lida 1000 izmrud bilan seni olib ketish uchun kelyapti. Ha ha ha. Agar ular izmrudni olib kelishmasa, sen bu yerda bir umr qolishing mumkin. 1000 izmrud? Nima? Sen jinniroqmisan? Ha, 1000 izmrud. Agar ular 3 kundan keyin kelishmasa, o'zim soxta kompot tariqa sening qishlog'ingda xuddi sening rolingni o'ynayman. Ha ha ha. Menimcha, mana o'sha hol, menimcha shu yerga keldim. Endi faqat kirish joyini topsam bo'lgani. Ha, mana o'sha hol. Qanaqasiga bu yerga ichga izmrudlar solib qo'yibdi. Ha, bu yerda bino qani? Hechqisi yo'q. Bu yerda eshik ochilar ekan, do'stlar. Ay, men bilgandim. Menimcha bu kompot olingan joy. Do'stlar, sekin asta kirishimiz kerak. Qani, do'stlar, to'xtab turinglar. Men o'zim bilan qilichimni olib kelganman har ehtimolga qarshi. Bu yerda bir narsa, albatta kompotni olib chiqaman. Qani, sekin bu yerga kiramiz. Qilichni oldik. Bu yerga sekin, sekin asta, hop, hop. Sekin. Hop, voy, do'stlar, bu yerda parkur. Hechqisi yo'q. Men Kompotning videolarini ko'rganimda parkurdan shunaqa qilib o'tardi. Har videosida parkur bo'lardi. Men ham uni ko'rib tayyorlanganman bu yerga. Bu yerga sekin, do'stlar, men birinchi marta parkurda o'tayapman. Bu juda ajoyib bo'lar ekan. Endi sekin pastga tushishimiz, do'stlar, bu yerda tuzoq. Buni tuzoq bor ekan, do'stlar, bu yerda qandaydir tuzoq. Ha, tushunarli. Buni olib tashlaymiz. Sekin tushamiz. Sekin sekin. Hozir albatta uni o'ldiraman. Kim o'g'irlab ketgan bo'lsa, bu nimasi? Bu richaklar qaysidir biri eshikni ochadi. Bu yerda qandaydir parol yashiringan. Do'stlar, buni topish kerak. Bu juda qiyin. Hechqisi yo'q. Endi tavakkal birin-ketin shunaqa qilib ko'raveramiz. Shunday, shunday. Oh, eshik ochildi, do'stlar. Va nihoyat.